Ya assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning teng yo'q muxlislari. Bugunning eng qaynoq yangiliklari bilan Vodiy TV kanali yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi roliklarimizda rus og'ir vazn bokschisi Bahodir Jalolov bilan jang qilmoqchi. Ular avval jang qilishgan ekan. MMA jangchimiz Furqat Yoqubov ertaga Dubayda jang qiladi. Raqib kim? Jangni qayerdan onlayn tomosha qilamiz? Afsonaviy bokschi Muhammad Alining nevarasi ringga qaytmoqda. Shu va boshqa xabarlarni bir ozdan so'ng bilib olasiz. Do'stlar, ushbu video O'zbekistonga yangi kirib kelgan Megapari kompaniyasi tomonidan tayyorlandi. Sport o'yinlaridan pul ishlab olishni xohlaganlarga ushbu video kommentariyasidagi ishonchli omad silkasini eslatib o'taman. UFC, futbol va bir qancha sport turlaridan pul ishlab oling. Buning uchun video kommentariyasidagi omad silkasiga o'tib ro'yxatdan o'ting. Saytdan ro'yxatdan o'tib, hisobingizni xohlagan summaga to'ldirsangiz, depozitingizga qo'shimcha 3 million so'm bonus qo'shib beriladi. Ro'yxatdan o'tayotganda Vodiy deb promokod kiritsangiz, qo'shimcha bonuslarga ega bo'lasiz. Akalar, rolikni boshlashdan avval qo'y yog'ida osh yegan baquvvat qo'llaringizdan bitta moshni like kutib qolaman. Biz esa boshladik. Barchangiz tanigan Muhammad Alining nevarasi Niko Ali ertaga Heyni Lomachenko jang qiladigan boks kechasida ringga chiqadi. Bu uning professional boksdagi 9-chi jangi bo'ladi. Shu kuni Niko Aliga yana bir kuchli bokschi Danny Rosenberger raqiblik qiladi. Niko Ali jami shu kungacha 8 ta jang o'tkazib, barchasida g'alaba qozongan. 8 ta janglarining 5 tasini nokautlar bilan yakunlagan. Alining ertangi raqibi Danny Rosenberg esa professional boksda jami 26 ta jang o'tkazib, shulardan 13 tasida g'alaba qozongan. 9 ta jangda mag'lubiyat va 4 ta jangda durang qayd etgan. Jang ertaga, ya'ni 20-maydan 21-mayga o'tar kechasi bo'lib o'tadi. Janglarni onlayn tomosha qilmoqchi bo'lganlarni Telegramdagi Vodiy MMA kanalimda kutib qolaman. Ertaga yana bir hamyurtimiz MMA'da jang qiladi. Dubayning mashhur promotion sanalgan UAE Warriors'da hamyurtimiz Furqatbek Yoqubov navbatdagi jangini o'tkazadi. Hamyurtimizga oktagonda filippinlik Jennifer Kim Mayong raqiblik qiladi. Raqib haqida biroz to'xtalib o'tsam, Jennifer professional karyerasida jami 5 ta jang o'tkazgan, shulardan 3 tasida g'alaba qozongan. Bugun sportchimiz rasmiy vazn o'lchash marosimidan muvaffaqiyatli o'tib oldi. Furqatbek navbatdagi jangiga UFC jangchisi Hamza Chimayev bilan tayyorgarlik qildi. Do'stlar, jang 20 may Toshkent vaqti bilan 18:00 da boshlanadi. Jonli efirni Telegramda o'tkazamiz. Do'stlar, mana asosiy yangiliklarimizga ham yetib keldik. Boks bo'yicha 2021-yilgi jahon chempioni rossiyalik Mark Petrovski, 2 karra jahon chempioni, Olimpiya o'yinlari chempioni Bahodir Jalolov bilan jang qilmoqchi. Mark Petrovskining so'zlari: "Jahon chempionatini kuzatib bordim. Jamoamiz uchun qayg'urdim, ammo o'z vazimdagi janglarni alohida e'tibor bilan kuzatdim. Terma jamoamiz to'g'ri yo'nalishda ketmoqda. O'tgan jahon chempionatida bitta oltin medalni qo'lga kiritgandik. Bu safar esa ikkita bo'ldi. Keyingi jahon chempionat vaqtida ham terma jamoaga oltin medal taqdim etish uchun Rossiya tarkibida bo'lishni istayman. Mening vazimda Toshkentdagi jahon chempionatida Bahodir Jalolov g'alaba qozondi. U Olimpiada chempioni. Ha, aytgancha, u 2021-yili Belgradda mehmon sifatida borgandi. O'shanda u bilan sparing qilganman. O'ylaymanki, biz qachondir uchrashamiz", dedi Petrovski. Do'stlar, bu to'qnashuv haqida nima deysiz? Petrovski yoki Jaloliflardan kim g'alaba qozonishini yozishdan avval ularni sparing janglarini albatta tomosha qiling. Sparing videosini Telegramdagi Vodiy MMA kanalimizga joyladik. Telegram kanalimizga o'tish silkasini kommentariyada qoldirdim. Sizlar bilan har doimgidek Vodiy TV kanali bo'ldi. Yaqin soatlarda görüşkünce.